Man bitta tushaymi hozir? Arablar yotib olyapti. Больница qilib olyapti. Ichib olganmi deyman. Kamqon u. Kamqon. Kamqon o'tirib oldi. Kamqon bo'ladi. O'zicha qil. Sudya o'zidan ketsa nima qilamiz? Ha? Sudya o'zidan ketsa. Sudya Sudya. tili tili qo'rqib, Sudyaga ham tili qo'rqib. Sudya mana. Hadi. Sudya. Nima bo'ldi? Gap Gap. oyoqlar tegdi. Yolg'on gapirma. Ey, Hozir borib, borib to'pni olib qo'yaymi? bu To'pni olib qo'yaymi? futbol sudi emas bu. Ha. Fuqarolik sudi, sudyasi. Tamam, o'sha. Sudyani nomeri yo'q menda. Bo'ldi, amnistiyaga tushamanmi? Amnistiyagami? Hı. Bo'laveradi. Evet. Siz yaxshi odamsiz, tushasiz. Bitta o'ping. Bittami? Bitta bo'lsa. Bitta. Ikkita bo'lsa qarang lekin. Go'zim Ikkita bo'lsa men olib boraman. Yuqor hiding bor ekan. Ichib olaverma. Voy. Shunaqa odamlar kechgacha gaplashadi, zerikmaydi bular. Bitta mavzudan boshqa mavzuga o'tib Mavzuga o'tib ketaveradi. ketaveradi. Voy bular. Ana undan keyin borishlik, kelishlik nasib qiladi. Oqibat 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 ikkilik deganda. Eng qizig'i запись bosmabman. Ichib olaylik.